Hurmat Asya Prezidenti Vladimir Putin, siz bugün muloqot o'tkazayotgan ekansiz. Meni murojaatimni eshitsangiz, men Bobojon va Nazira Sapayevna mana shu Jalayl mahallasida yashayman. 15 yildan beri Xolmamatov Ilhom hamda hujum qilib, chora deganlar tazyiqda yashab kelaman. O'zbekistonda murojaat qilmagan joyim qolmadi. O'zbekiston rahbarlari umuman bizlarni himoya etaman deb bironta eshigimizdan kelmagan. Hech kim himoya qilmaydi, hech kim qaramaydi. Rahbarlari, O'zbekiston rahbarlari bizlarni birontasi kelib, holim qanday demaydi. Rahbarlari hech qanaqa tashkilot, himoya tashkilotlaridan hech kim kelmay shu tarzda tazyiqda yashab kelaman. Ular meni urdilar, ko'paylashib qo'limni, oyog'imni hujum qilib, xotin hujum qilib, xotini hujum qilibdi, xotini Mamatiyani o'zi urdi. 5 kishi, 6 kishi ko'p. Uyimizni buldan 75 yil rossiyaliklarmiz, 75 yillik uy joyimizda ketsin deyapti. Ota bobomizni joyi bo'ladi deydi. Biz qayerga borsin murojaat etishimiz bilmaymiz. O'zbekiston rahbarlariga necha marta murojaat qilganmiz, lekin birontasi ham hal bo'lmay kelyapti. Iltimos, muloqot bo'lyapti bugun. Vladimir Putin, meni murojaatimni hal qilib bering. Meni olib ketingizlar bu yerdan. Rossiya onam Zinatulina Zilayha Boshqirdistondan bo'ladi. Shuning uchun bu yerlarda bizni yakkalatib yashatib kelmoqdalar. Yordam bering Vladimir Putin, bizlarni olib ketingizlar.